Salom hammaga. Bugun 20-avgust. 2020-yil. Ertaga Lola maktabga chiqadi. Xudo xolisa, ertaga birinchi kun. O'shanga hozir Lola xonasiga kirdik. Popkalarini tayyorlaymiz, ichiga kerakli narsalarni solamiz. O'qituvchisi ko'p narsa bermaylar. Faqat bir-ikkita kerakli narsani spiskasini beribdi, o'shani solib bersanglar bo'ldi dedi. Qolgan kerakli narsalarni o'qituvchisi aytarkan, o'shanda olib chiqib beramiz. Ketdikmi, yig'amizmi? Hozir Lola papkalariga kerakli narsalarni soladi, men aytib turaman. Lolish, bitta undan, bitta hand sanitizerdan. Aha. Keyin uni ochamiz-da, mana bu penalga solamiz. Mana bu yerda kiyimlarim, zapasnoy kiyimlar, keyin maskalar tayyorlab qo'yganmiz. O'qituvchi so'radi, shunaqa qilib yuboringlar dedi. U kerak emas ekan hozir. Marker kerak emas. Hozir anaqa qalamdan ol. Ryukzakingni qo'yib tur, olish. Qalamdan. Aha. Qalam ol. Ham bitta. Aha, penal ichiga solan uni. Ikkita solasan undan. Bir. Ikki. Sağ ol. Endi hozir men klei ochib beraman, to'xtang. Soldingmi? Bizga ham ko'rsatdimi, solding ichiga. Mana bindiri, finali, daftari, kiyimlari. Ertalab men bu iPadni sovarsak, iPadni olib borib olib kelar ekan. Endi kim xonasiga chiqamiz? Meniki. Dilyor xonasiga chiqamiz. Endi Dilyor papkasi. Yerga olib kel. Okay. Keyin og'irmi? Yo'qmi? Endi svetni o'chir, Dilyor xonasiga chiqib. Aha, Dilyor xonasiga. Dilyor xonasida bu yerda oti yozilgan. Bu yerda maktab narsalari. Ochiqqa Dilyor, popkangi sig'masa anaqa nima edi, boshqa setkaga solamiz, udobniy olib ketadigan. Menga help qilma. Senga qarashadi. Senda hamma narsani olib borishing kerak ekan. Mam qaraydi. Maskalar. Maskalar hozir qoraflomaster deb yozamiz. Bu Dilyor narsasi ko'proq. Voy, qaychisi katta ekan-a? Mana. Aha. Sanitizer. Ha, boshqasini olding-ku, a? Ha. Otingni yozding-ku boshqasiga. Almashtirib olaman buni. Aha. Buni qoldirsang, keyin berib yuboraman. Bo'ldi. Davay, endi bitta qilib yig'inglar, keyin joylovda og'ir bo'lib ketdi. Popkasi endi setkaga yovatdi. Setkaga joylasa, chunki maktabgacha peshqon boramiz-da, og'ir bo'lib ketadi. Setkasini men olib ketaman. Mana. Aha, yaxshi. Kompyuteringiz zaryadkasi to'lami? Kompyuterim ha. To'lami bo'ldi. Uni zaryadkasi bilan solg'aysina chiqmasi bo'ldimi? Popkin tayyor bo'ldimi? Ha. Bo'ldi, ketdik endi o'qitlanamiz. Va ketdi. 21-aprel. Maktabi 1-kuni, Lola da ham, Dilyor da ham. Popkalar og'ir, ketdik, yuringlar. Yuringlar bu yerga. Lolish popkani ishlab olaymi? Yo'q. Yo'qmi? Keyin ishlab olaman. Yo'q. Maktabda taqib kirib ketasan keyin. Bo'ptimi? Yo'qmi? Yuring. Yuring, yurish kerak. Pishkom boramiz, yaqin kim aytib. Dilyor sumkasi menda. Menda kompyuter buni ichida. Kompyuter menda. Menda iPad bor. Voy voy. Dilyor kattaroq. Nimaga deb biz ana holatda kompyuterni olib kelib, qaytib yopib ketgan. Dars qilasizlar-da? Ha. O'chib turamiz. Mister, were you in class yesterday? Do you remember this? Yeah. That's how we're going to say hello, right? Lola. Let's see if that brain is ready to go.
Guess what? It's ready. Let's go meet Mr. Bethel. Lolish, خير. Biz de saat 3 bo'ldi. Hozir Dilyor bilan Lolani olishga maktabga ketibman. Mashinada chiqmayman chunki yo'lda pizza beraman dedim. Chiqqaninglar deb aytdim. Keyin pizza olishga boramiz. O'zligisi tanlashadi qaysi pizzeriyadan zakaz qilishi. Yonimizda Papa John's bilan Pizza Hut pizza bor. O'sha yerdan tanlashadi qaysi biri o'zligisiga yoqsa Şəhəni zəqəs qılıb, papayla qırmızı işə gəlamla qəyə, yazımla qəyəşdik. Yadan hazır lalanı aləmiz, anlattan bir yarızı çıxadı. Yadan uçurtdırıb alış gəri. Lalın kiçikini bu gəncə uçurtdırıb, lən atananı özü gəlirşədə, dil yarılı özü çıxurədi. Oxduçisi gə, özü kətədi, yaz var gəmiz. I can't believe you're such a big girl now. Thank you. You guys have a wonderful weekend. Thank you. You too. Bye bye. Oylab turmuz Dilyor bir ishidan chiqish kerak ekan orqadan. Hozir chiqdim. Nima yasadinglar? Qani bizga yetib ber ungacha. Tort yandi. Ha? Qon berakan. Ha? Man qatov qilmayman. Nima ovqatlar berdi? Pizza, apple, juice, and with ham because the juice was good, okay? Huh? Kegan? Sauce is spicy one. Zorma? Huh? Açmadım. iPad'de ders kıldıylamı? Yok. I'm after me the... I'm after post-a, beat the hot and kill that bit. After post-a, I'm cold because the rather, I'm kish get it. Ha, zor. Lola bilan bir pas gaplashtirdik, Dilyor. Dilyor. Kale. Hello. I don't know, Oy, kale bo'ldi, maytam. Yaxshimi? Voy. Akasi sog'im qopti. Hozir bolalar bilan pitsaga keldik. Keyin mana bu yerda apteka bor, Walgreens. O'sha yerdan dori olishimiz kerak, dori olamiz. Bu yerda pizzeriya bor. O'sha yerdan pizza olamiz. Maskaning taqdimi Lola? Yo'q. Taqaqo. Voy, chupa-chups yeptillaring, qara nima bo'pti? Davay. Maska taqilganmi? Ketdik. Mana bu yerda Walgreens. Bu apteka. Walgreens ichida dorilar ham sotadi. Hamma narsa sotadi. Faqat apteka emas. Shirinliklar, kosmetikalar, hamma narsa bor bu yerda. Bizda doktorga borganda doktor dori yozib bu yerga jo'natib yuboradi. Buni tayyor qilib qo'yishadi, o'shandan olamiz. Hand sanitizerlar chiqdi. Mamlar sotgan hada. Ismi unchi degan. Ketdik. To'riga. Hamma narsa bor ichida. Diya taraf. Yo'ldan yuramiz, yo'ldan. Tak. Yura qaraylik bu yo'ldan. Maytab kerakli narsalar. Hamma narsa bor bu yo'lda ham. Aptekasi oxirida. Voy, LOL ham bor ekan. Oberi. Lola nechta LOL bor? Bizga yetib bor. 5. 5? Ha, 5. Yo'ldan yuramiz. Lola zimida marojniylar ham bor. Mana ham yo'lda aptekasi. Retsept bilan beriladigan dorilar bor, retseptsiz oladigan dorilar bor. Mana boshqa narsalar ham. Mana qara. Kurs o'lchilganlar bor ekan. $50 ekan. Mana qada bilan o'lchilganlar bor ekan. Nima bor ekan yana? Hamma narsa. Yo'q, mana. Mammasi. Masalan, mamma nimaga ishlatadi? Ha? Nimaga ekan? Agar yara bo'lsa, men qaraman deb yara. Ha, o'shanki sepadi. Sepsam Ozgina bendi ichib qo'ysam, ozgina achishtirmaydi. Achishtirmaydi. Bu alkohol ichida. Yo'q. Yo'q.
keyin karatega demo team demo kelo ilanik ketdik mana issiqdan qo'ling yudim ha qo'ling yudim bizga yoqimli ishtaha olinglar nima deyish kerak bismillah bismillah rohmanir voy maladis mana davay sunshine deganingim mana olamiz bizga yoqimli ishtaha Sizlar ham kelinglar. Aha.